Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Mana sizlarga hozir qo'g'irma lavmanni 5-6 kishilik qo'g'irma lavmanni ko'rsatamiz. Tabga qarab tilayverasizlar, o'ta mazali, to'yimli ovqat. Mana hozir yoq kuyish jarayonini boshlaymiz mana. Bismillahirrohmanirrohim. Yo voy a tomar la figura de mi corazón. Yo voy a tomar la figura. Yollarımız kızıdı. Yendi. Şarikçelerimizi kızdır olamız göçümüzü. Kıymelengen göçtü. Doğru olamız. Peki ben de onu çeken akıl kırıyor oğlum. Muhakkatımızı tepasıya koyalım. Oh, está linda. Es verdad. No te quiero por mí. No te quiero por mí. No te quiero por mí. Dona, ho, ¿qué qiling kızım. Mana, tayyor bo'lib oldi bu. Aldığından tayyorlab olingan go'shimizni qo'g'irishni boshlaymiz. Thank you.
ta qatti ko'rmaydi. Piyoz solyapman. Mana o'rtalar, tomat lazim bilan aralashgani. Iloji boricha ko'proq solaverasizlar. Qancha qizil bo'lsa shuncha yaxshi. Buni ham yaxshilab qovurib olamiz. Tabga yarasha tutib tashlaymiz. Ko'p emas, ozroq. Bundan tovaldik. Endi xamirimizni qirqib olamiz. Mazarak qilib. Uzun bo'lsa, yeyishga qiyin bo'ladi. Ana hamirni qirqib oldik. Bismillahir rahmanir rahim. Solaveramiz endi. Yo'g'olsa qizilligi ham mana yaxshi chiqyapti. Gazimizni jinga pasaytirib olamiz. Jinga gazimiz balandlik qilyapti. Chatga qarab bir piyola suv quyib qo'yamiz. Suv ovqatni yana ham mazaliroq qiladi. Go'shtlarni mazasi chiqadi. Yaxshi bo'lib. Mana Ana shu bilan 10 minutga dimlab qo'yamiz o'rtalar. Mana damlayapmiz. Gazini pasaytirib qo'yamiz. Qadrli o'rtoqlar, mana sarichalarimizni ham qo'yib bir yo'la dimlab qo'yamiz bir 10 minutga. Yozimiz yana jitta barat ekan, pashlatamiz.
Teleprovalardan chachib qo'yamiz. Tapga ko'ra. Tapga qarab. Mana bo'ldi. Ana dimlab qo'yamiz. Yazi pasat qo'yamiz. Madli o'rtoqlar, mana hozir o'rma lahmonimizni salat tayyorlab olamiz. Ilojim bo'lsa turibdi, mayliroq to'rg'aysizlar. Arzonaxon, siz ovqatingizni pishdimi qizim? Pishiring tezroq. Mana sizga ham salat, Arzonaxon. Mana salat, oling. Ha, turpimizni to'g'ray oldik. Endi chesnogimizni to'g'raymiz. Qattiq oshcha barglarni olib tashlaymiz. Iloji boricha yumshoq joyini to'g'raymiz. Yeganda tishga botmaydigan qilib. Qizim mana o'rganib turing. Ha, katta bo'lsiz. Bizga mana shu ovqatlar pishirib berasiz. Bo'ptimi? Pishirib berasizmi? Ha, bo'pti mana. Ha? Ha? Apa. Mana. Turpimizni yoniga solib qo'yamiz buni ham. Endi ukropdan to'g'rab olamiz. Ukropimiz ko'proq ekan. Keragini olamiz, keragini to'g'raymiz. Mana qatta joyini olib tashlayapman. Iloji boricha mayin to'g'ravorasizlar. Qanchalik mayin bo'lsa, ashinchalik ishtaha ochadigan bo'ladi. Mana aziz o'rtoqlar, 10 minut bo'ldi. Ovqatimiz pishdi, xudo xohlasa. Sharichalarimizni olib olamiz. Ovqatimizni aralashtirib solaveramiz. Ovqatimizni solishdan oldin salat barglarini qo'yib olamiz.
Salat barkini katta joydan kesib olib tashlaymiz. Kat ko'rinishini yana ham chiroyliroq qiladi. Bismillahirrahmanirrahim. Ovqatimizni sovaldik. Endi bunga sharichalarni qo'yib chiqamiz. Mana atroflariga. Tapga qarab sharichalarni o'rniga tuxum qo'ysa ham bo'ladi, qaynatilgan tuxumdan. Mana bo'ldi. Ko'katdan chachib qo'yamiz tepasiga ozgina. Ko'p emas. Tapga qarab xohlovchilar qo'shaveradi. Mana hozir bir tuzini ko'rib beraman sizlarga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bu dunyoni taomi bo'lmapti. Qizimga ham berib qo'yayki. Mana. Tat ko'rinchi qizim. Ha. Hali bo'pti. Yoppasiga kelaveringlar. Mana. Ovqatimiz